Shu vaqtga qadar sizga hech kim bermagan, lekin o'zingiz shu haqida gapirishni xohlaydigan savol yoki mavzu bormi? Men har nima mana shu hikoyalar bo'lsin, mulohazalar bo'lsin, o'shalar hammasi hech kim menga bermayotgan, lekin men javob berayotgan mavzular. Siz ya'ni o'zingiz xohlagan. O'zim xohlagan mavzulardan o'sha hikoyalarni hammasini o'zim xohlamasam hech narsa nima men yaqinda nima qildim? Nega savolimga javob bermaysiz? Nega savolimga javob bermaysiz? Deyishdim. Men aytdim, do'stlar, men nimaga javob, nimani gapirish istasam gapiryapman. Javob bermayapman, demak u mavzuda gapirish istamayapman. Shuncha deb, ya'ni men o'sha qilayotgan materiallarim, o'sha video mahsulotlar bo'lsin, audio mahsulotlar bo'lsin, hammasi o'sha men o'zim chin dildan, ichimdan gapirishni istagan nimalarim. Hech qanday hech bir majburiyatlarsiz meni ichimdagi xohishlarim. Va ular juda ham ko'p, mavzular juda ham ko'p. Yo, inson uchun eng foydali va eng xavfli 3 odat. O'zini aldab yashamaslik men uchun hayotimda eng birinchi sharti. Nima yo'qotgan bo'lsam ham shu o'zimda aldamaganim uchun yo'qotdim. Nima topgan bo'lsam ham o'zimda aldamaganim uchun topdim. Inson har kimni aldab yashashi mumkin, agar u o'zini aldab yashayotgan bo'lsa, bir narsalarga ishonib, ovutib, ko'ndirib yashayotgan bo'lsa, u juda ham baxtsiz inson. Men o'sha siz aytayotgan 3 ta narsani o'rniga ham men shu rostlikni qo'yardim. Har bir munosabatda rostlik. Ibodatdan topib, tortib, taomlanishdan tortib, odamlar bilan munosabat deysizmi, yoningizdagi farzandingiz bilan har narsada rost bo'lasiz. Xatolaringiz bo'lsa, uni aytasiz, yaxshiliklaringiz bo'lsa, uni eslaysiz. Alloh bilan munosabatda ham rost bo'lasiz. Do'stingiz bilan munosabatda ham rost bo'lasiz, dushmaningiz bilan munosabatda ham rost bo'lasiz. 3 ta, 4 ta hozir albatta sanasam ular ham chiqadi, lekin men hozir sizga aytmoqchi bo'lgan nima, bu savolingizga shu javob menimcha to'g'ri bo'ladi deb o'ylayman. Rostgo'ylik, o'zini aldab yashamaslik baxtli yashashning birinchi shartidir. Abdukarim aka, har zamon va makonning o'z ideallari bo'ladi va xalq shularga ergashadi deyiladi. Insonni tafakkur qilishga chorlovchi inson sifatida bunga qanday qaraysiz? Bugungi adabiyotimizda bugungi kun ideallari ijodkorlari bormi sizningcha? Agar boya aytganim, men shu bir nuqtaga ko'p bosyapmanki, boyagi bir nuqtaga ko'p uryapmanki, shu oxirgacha tushunilsin degan ma'no. Agar kimdir bugun loyiq bo'lmagani o'rnini loyiq bo'lgan odamga bo'shatib berib, hayoti bir qadar qiyinchiliklarda qolsa ham, farzandlarini o'ylab, kelajagi, millatini kelajagini o'ylab, davlatini kelajagini o'ylab, o'sha yana aytaman, loyiq bo'lmagan o'rnini loyiq bo'lganlarga bo'shatib berayotgan odamlar bugungi kunda qahramonlardir. Kim shuni qilayotgan bo'lsa, o'sha qahramondir. Chunki nega? O'rganib qolgan, ko'nikib qolgan, tayyor bir joydan kelib turibdi, uni yeyishga o'rganib qolgan bu boyagi ilmiliq hayotidan voz kechib, og'irroq, qiyinroq hayotni tanlayotgan bo'lishi mumkin. Lekin uni bu qilgan ishi, bu katta bir fidoiyligi, millati uchun, xalqi uchun bo'lgan bir katta fidoiyligdir deb bilaman. Buni aytayapman, qorovuldan tortib eng katta mansabdorlargacha olaverasiz. Hammaga tegishli. Kim bu ishni qila olayotgan bo'lsa, bu millatni qahramonlari o'shalardir. Yana aytaman, loyiq bo'lmagan o'rnini loyiq bo'lganlarga bo'shatib berayotganlar eng katta qahramonlar. Umuman olganda, sizning ideallaringiz bormi hayotda? Albatta bilaman, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan keyin getir o'rinda turmuş. Men ideallarim degan yaxshi ko'rib kitoblarini o'qiydigan adiblarim bor.
bular adiblar derken olimlar ya'ni bular badiiy adabiyot albatta ularni ham o'qiymiz lekin men bugun xalqimiz millatimiz o'qish kerak bo'lgan kitoblar bor. Ana shunday kitoblarda birinchisi Oq Nilufarlar o'lkasi degan bir kitob bor. Finlandiya haqida yozilgan Grigoriy Petrovning kitobi. Hozir o'zbek tiliga ham tarjima qilishyapti. Yaqinda nashrdan ham chiqib qolsa kerak. Butun xalqimiz o'rganish kerak bu kitobni, o'qish kerak. U yerda o'sha Finlandiyani botqoq ichidagi Finlandiyani qanday qilib gurkiragani haqida. Har bitta odamlarni bu fidoiyligi haqidagi tarixiy bir kitob. Qanday qilib odamlarni vijdoni uyg'otilgan. Hozirki men aytayotgan o'sha kasb masalalari qanday yechilgan. Ularni Finlandiyada qanday bo'lgani haqidagi kitob. Hamma o'qib chiqish kerak. Har bitta odam kim bo'lishidan qat'i nazar, har bitta talaba bo'lsin, ishchi bo'lsin, hamma o'qish kerak deb bilaman bu kitoblarni. Bugungi zamon bilan nima masalalarni o'rganish uchun men uchun hozir juda ham ko'p yillardir 3-chi yil, 4-chi yil bu odamning kitoblarini o'qiyapman, kutyapman. Zygmunt Baumannning kitoblari bor. O'sha eshigimizdagi begonalar, kuzatilishga o'rganib qolishlar, mana shunday kitoblari bor juda ham ko'p bugungi zamonaviy 21-chi asrning muammolari bilan bog'liq bo'lgan kitoblar bor. Bu kitoblarni albatta o'qish kerak, ayniqsa talabalarimiz. Ayniqsa yangi O'zbekistonni quraman deyotgan yoshlarda hammasi bu bilimlarsiz bo'lmaydi. Kurasal global dunyo degan bir kitob bor. Butun madaniyatlarning globallashuvi, gibrid madaniyatlarning paydo bo'lishi, madaniyatlar to'qnashuvlari haqidagi bizni boyagi tekis dunyo chegaralar ko'tarildi dunyoda. Boyagi oldingi qo'yilgan chegaralar yo'q. Tekis dunyo tekis bir holga keldi. Tekis derkan hech qanday ma'lumotlar to'xtab qoladigan chegaralar qolmadi. Bugun dunyoni bizni hech bir shaklda eshitmaganimiz bir nuqtadagi bir fikrni lahzasida siz eshitishingiz mumkin. Shu nuqtadan dunyo tekis bo'ldi. Endi unga imkonim yo'q, kitobga imkonim yo'q. Bunaqa bahonalar hech bir shaklda o'tmaydigan zamonga keldik. Hech kim bunaqa bahona qila olmaydi. Men bilim ola olmadim, men unday qila olmadim, imkoniyatim bo'lmadi. Bular kim shunaqa deyotgan bo'lsa, hammasi yolg'on. Endi unday bahonalar o'tmaydi. Meni ideallarim masalan ideal demaydi, ideal desam biroz oshirib yuborgan bo'laman-da. Men o'zi hech qanday bir fanatizmim yo'q. Ya'ni men o'zimni juda ham ko'p taroziga tortaman. Har bir aytayotgan gapimni qayta-qayta nimaga o't, hech bir dogmaga ega emasman. Ya'ni hech bir g'oyaga, hech bir narsaga oshiqligim yo'q. Buni boyagi dogma deydi, nima deydi? Ichimdan boyagi bozligim yo'q hech bir narsaga. O'shaning uchun hech bir odamlarga ham unday nimam yo'q. Ya'ni o'shaning uchun yaxshi, to'g'ri deb bilgan adiblarimni, nimalarni, nimasini aytayapman. Yana bir kitob bor edi. Uni ham shu ayni paytda eslab o'tib ketishim kerak. Menimcha bu kitoblar o'zbek tiliga hali o'girilgan yo'q. Tarjimonlarimizni bu kitoblarni tarjima qilishini juda ham istagan bo'lardim. Madaniy shizofreniya degan kitob bor. O'sha kitobni ham tarjima qilishsa juda ham foydali bo'ladi deb o'ylayman. Bugun o'sib kelayotgan yosh avlodni, jamiyatni kitobsizlikdan, ilmsizlikdan qanday qutqarib qolish mumkin sizning fikringiz? Bir jamiyatni agar munavvar, oydin holda saqlab turish uchun davlat albatta kuch sarflash kerak. Pul sarflash shart. Agar davlat bu ishni qilmasa, jamiyat ichidan qo'l bilan sanoqli biz aytayotgan ziyoli, oydin odam chiqadi. Bu meni fikrim emas, bu Kantning fikri. Nemis filosofi Kant aytadiki, bir jamiyatni
tubdan o'zgartirish, o'stirish uchun davlat buni qattiq istashi kerak. Agar bugun bizning davlatimiz albatta buni istayapti. Faqat buni yetarlicha nima ko'rsatilmayotgan bo'lishi mumkin. Masalan, deylik, bir oldin ham bir intervyuda aytgandim, bir qo'shiqni targ'iboti uchun sarflanayotgan puldan bir kitobni targ'iboti uchun sarflanayotgan pul juda kamdir. Balki yo'qdir. Men hali biror bir kitobni biror joyda reklama qilinganini ko'rmadim. Vaholanki bizni atrofimizga qarasak juda ko'plab hamma, masalan, Turkiyada ham hozir YouTube'da, boshqa joyda, televideniyada qayerga qarasiz, kitobni reklamasi bor. Metroda yurasizmi? Avtobusda yurasizmi? Yangi chiqqan kitoblarni, adiblarni reklamalari bor. Odamlarni qo'lida kitob ko'rasiz. Men kecha bir kitobni qo'limga oldim. 128-chi nashr ekan. 128-chi nashr. Bu kitob yozilganiga 10 yil bo'lmadi. 10 yil ichida 128 marta nashr qilindi. Zulfi Livanilini bir do'sti bilan sayohat haqida kitob, oddiy nima kitob, fikrlarga qurilgan, Turkiyani bir rejissor bilan birga kezishadi va o'sha sayohatdagi suhbatlari kitob shaklida yozildi. Bizda qachon yozildi bunaqa oddiy kitob? Mana shu oddiy kitobda shuni o'qisangiz shunaqa oddiy. Yo'lga chiqishdi, vaporda, kemada, keyin poyezdga, keyin mashinada bu yoqqa borishdi, yo'l-yo'lakay Turkiyani bugungi ahvolini muhokama qilishdi. Muammolarini tilga oldi, yutuqlarini tilga oldi, odamlarini, qadriyatlarini tilga oldi va bu kitob 128 marta nashrdan chiqdi qayta-qayta. Nega o'qiyapti bu millat bu kitobni? Bunday kitoblar nega umuman bir kitobda aytmayapman? Yaxshi bir kitobni olsangiz, ustida eng ozi 50-chi nashr degan nega bunday ko'p o'qilyapti? Biz texnologiya, internet, boshqa masalalar bizdan ko'ra bu yerda arzonroq, tezroq, vaqt masalalari bu yerda muammoroq bu yerda-da endi. Hayotning tezligi ham bir tomondan dengiz, bir tomondan nima bo'lgani uchun hayot bu yerdagi hayot bir qadar bizdagi tempdan balandroq. Lekin vaqt topishadi o'qishga. Lekin vaqt topishadi. Demak, shusiz mumkin emas deb o'ylaydi. Ya'ni kimdir shuni o'qiyotgan bo'lsa-yu, men o'qimay qolsam, kimdir shu bilimni egallayotgan bo'lsa-yu, men shuni bilimni egalla olmay qolsam, ertaga hayotim izdan chiqib qolishi mumkin. Men bu to'la-to'p nima deydi? Tapur-tupur zamonida oyoq osti bo'lib ketishi mumkin deb o'ylaydi-da. Ota-onalar bolalariga shuni o'qitadi. Oyoqda qolish uchun, oyoq osti bo'lib ketmaslik uchun. Abdukarim aka, bugungi kunda ijtimoiy tarmoq, internet siz uchun nima? Savolni to'ldiraman. Masalan, bir yaxshi insonni qora qilayotgan ham bugun internet. Yomon insonni yaxshi qilayotgan ham internet. Ko'proq gunohga sababchi bo'layotganimiz ham internet. Ko'proq foyda olayotganimiz ham internet. Sizningcha oltin o'rtaliq nimada va sizningcha ijtimoiy tarmoq nima bu? Ijtimoiy tarmoq bundan keyingi hayotimizni o'zgarmas va uzilmas bir nuqtasi. Bundan keyin bunaqa narsalarga har doim tayyor turishimiz kerak. Hech bir shaklda chegara qo'ya olmaymiz. Millatimiz millat olarak, odamlar butun insoniyat olarak ma'nan, ma'rifatan qancha yuksak bo'lsa, u yerdagi ahvol shu. Ijtimoiy tarmoq bizni haqiqiy basharamiz. Bizni o'rnimizga u yerga kirib kimdir birovni yomonlayotgan yo'q, birovni so'kayotgan yo'q. Ha? O'zimiz qilyapmiz shuni. Kimnidir obro'yini to'kayotgan ham o'zimiz. Maqtashga loyiq bo'lmaganda osmonlarga chiqarib maqtayotgan ham o'zimiz. Rost gapirayotgan ham bizmiz, yolg'on gapirayotgan ham bizmiz. Ya'ni u bizni haqiqiy yuzimiz. Oldin bir shaklda berkitgan bo'lishimiz mumkin bu narsalarni,
endi bekitolmaymiz. Chunki hammani qo'lida buni isbotlash uchun telefonlar turibdi. Hech kim hech narsani yashira olmaydi. Hech kim hech narsani bo'lmaganidek ko'rsata olmaydi. Bo'lsa, bekita olmaydi. Har narsa ochiq oydin. Endi agar biz u yerda nimadandir norozi bo'lsak, u o'sha jamiyatimizda o'sha norozi bo'lishga arzigulik bir nuqtasidir. Uni tuzatishga harakat qilamiz. Ya'ni ijtimoiy mediani ayblamasligimiz kerak. Ijtimoiy media faqat O'zbekistonda emas, butun dunyoda bor. Va savolni to'ldiramiz. O'sha nega maddohlik o'sha fazilat darajasiga ko'tarilib qoldi? Nima deb o'ylaysiz? Maddohlik bitta o'rindan boshqa har qanday o'rinda qoralanadi. Yomon narsadir, ya'ni. Agar kim bu ishni qilayotgan bo'lsa, yomonlik ichidadir. Jazosini oladi. Hayot uni albatta jazolaydi. Faqat bitta o'rindagina u jazosini olmaydi. Er-xotin bir-biriga nisbatan bir qadar maddoh bo'lsa bo'laveradi. Faqat er-xotin. Er-xotin bir-biriga maddohlik qilib, bir-birini maqtab, bo'lgan bo'lmagan sifatlarini aytib, bir-birini ko'nglini ko'tarib qo'ysa bo'laveradi. Boshqa hech bir o'rinda. Hatto farzandlarga bo'lgan munosabatda ham maddohlik, farzand ota-onaga bo'lgan munosabatlarida yolg'onlarni bo'rttirishlar. Yo'q, maddoh nima degan? Yo'q narsa bilan ro'parasidagi odamni nima deydi? Olqishlash, alqash. Olqishlash, alqash, maqtash, ko'klarga ko'tarish boshqa. Bu faqat o'sha shivirlab gaplashish darajasidagi odamlar, ya'ni o'zaro shivirlashib gaplashish normal qabul qilingan er va xotin ayol o'rtasidagi munosabatlarda bu o'rinda go'zal kerak, bu shart. Lekin boshqa birorta bir o'rinda qo'llanyaptimi, demak bu katta xato va jazosi tayin bo'lgan ish. Bugun ko'rishimiz kimdir kimgadir maddohlik qilayotgan bo'lsa, hech qachon unutmasin. Maqtayotgan odami hech qachon uni maqtovlarini jiddiy qabul qilmaydi. Hech bir shaklda va birinchi jazolash kerak bo'lgan odam kimnidir jazolash kerak bo'lsa, o'sha maddohni jazolaydi. Oyoq artilishi mumkin bo'lgan birorta odam kerak bo'lib qolsa, o'sha bilan artadi oyoq. Yana bir savol, bugungi kunda jamiyatimizni eng qiynayotgan bu muammolardan biri. Endi bu to'g'risida juda ham ko'p gapiriladi, gapirishadi. Har kimning fikri har xil. Sizni ham fikringizni eshitib ko'rmoqchimiz. Oilaviy ajrimlar haqida. Siz oilalimisiz? Albatta oilaliman. Albatta oilaliman. Oilali boyagi sotsial media dedik-ku. Sotsial mediani bizni ichimizdagi chirkinlarni boyagi bekitib qo'yganimiz ichimizdagi yeringlarni tashqariga chiqarib tashlayotganini ko'rsatayotgan narsalardan bittasi ana shu oilali ajrimlar bo'ladi. Ajrimlarni endi bilmadim, bu statistiklarimiz to'g'riroq bo'ladi. Nechi foizi mahramiyat chegaralarining buzilishi orqali sodir bo'layotganini aytsin. Demak, bizni tarbiyamizda bor muammo. Tarbiyamizda muammo borligi uchun bo'lyapti bu narsalar. Bizni chegaralarimizni istagan odam istagancha buzishi mumkin bo'lgani uchun bo'lyapti. Bizni hech kim tashqaridan kelib tarbiyasi qilib qo'yayotgan yo'q. O'zimiz o'zimizni tarbiyasi qilyapmiz. Boyagi ota-onalar farzandlarini hayotida nolayotgan bo'lsa, o'zlari tarbiyalagan farzand o'sha. Nima eksa shuni o'radi. Buni u sabab, bu sabab olib qochmaslik kerak. To'g'risi shu. Nima ekkan bo'lsak, shuni o'rayapmiz. Tamom vassalom. Yaxshiroq narsa eksak, yaxshiroq parvarish qilsak, bu narsalar kamayadi. Kamaymayotgan bo'lsa, hali yana ko'p o'ramiz. Inson insonni insonga ehtiyoji yo'q degan bir nuqtasi bo'lsagina
ajrash noktasi kelib chiqadi. Birini ikkinchisiga ehtiyojim yo'q desagina ajrashadi. Agar shu odamga ehtiyojim bor desa, ajrashishga sabab bo'ladigan hech bir ishni qilmaydi qarshi. Qilyaptimi? Qarshidagi odamga ehtiyoji yo'qligidan qilyapti. Ehtiyojim yo'q deb o'ylayapti, agar ehtiyoji bo'lsa ham. Fahm farosatsizlik qilyapti. Bu tarafmi, bu tarafmi, uning hech ahamiyati yo'q. Bugun qiyinchiliklarda katta bo'lyapti, boshqa bo'lyapti. Hech kim qiyinchiliklarda katta bo'layotmaydi. Hamma to'kin sokin, sochin bir nimada yashayapmiz. Odamlar bugun baxtsizligini sabablari qo'shnisidan g'aribroq yashayotgani uchun. Lekin undan besh battar g'aribroq qo'shnilari borligini hech kim ko'rmaydi. Ajrashuvlarda ham sabablari shu. U yetmaydi, bu yetmaydi, vaqt masalasi, u masalasi, bu masalasi. Nima deydi, mehr ko'rsatmadi, boshqa qilmadi. Ya'ni shunaqa arzon odamlarni arzon sabablar. Qani matonating, qani sabring? Qani voyaga o'zbek onasi degan boyaga urushlarga ketganda sadoqat ko'rsatgan, oilani ushlab turgan, oyoqda ushlab turgan ayollar qani bugun? Nimaga kichkinagina bir sabablari sinib ketyapti? Chunki irodasiz, sust, kuchsiz bir millat, bir avlod tarbiyalandi bu avlod. Biz ham ana shularni qatoridamiz yani. Sal narsaga yig'lab, xo'ngrab o'tiradigan, sal narsaga boy boshlarini devorga urib, har doim baxtsizligi uchun boshqalarni boshqa joydan aybdor qidiradi, aybdorlarni qidiradigan, hech bir shaklda aybni o'zimdan deb bilmaydigan bir beburd avlod yetishdi. Eng katta qiyinchilik nima siz uchun? Kitob o'qish. Kitob o'qish bu katta jasorat. Kitob o'qish deganda insonni men o'ziga nazar solishdek. Namoz o'qish eng katta qiyinchilik. Katta ish bu namoz o'qish. Namoz o'qigan odam juda katta ish qildi. Bu dunyoda qilinish kerak bo'lgan eng katta ishni qildi. Eng ko'p hurmatga sazovor odamdir u. Eng katta qiyin ish namoz o'qishdir va bunda sobit bo'lishdir. Buni qilayotgan odam eng kuchli odamdir. Hayotda nimadan kuch olasiz? Istiroblarimdan. Ya'ni huzun, huzun. Inson yasharkan uni ichida nima bo'ladi? Har bir ruhda bordir. Bu og'riq. Men boyagi nima deydi? Kundalik tashvishlarimiz bilan bog'liq narsalar haqida gapirmayapman. Bunday tushunmasligini istayman. Har bir inson o'sha huzun ichidadir. O'zi bilsa, bilmasa, kimligini, insoniy haqiqatini unutgan odamlardagina u huzun bo'lmasligi mumkin. Biz hammamiz oxir-oqibat jannatdan quvilganlarmiz va maqsadimiz qaytish. Butun harakatimiz o'shanga qaratilgan. Quvilgan joyimizga loyiq bo'lib qaytish, uni o'zimizni oqlashdan iborat. Mana shu yo'lda ekanmiz, qanday xotirjam bo'lamiz? Jurnalist sifatida yosh jurnalistlarga nima degan bo'lardingiz? Jurnalistni temirchi temir bilan ishlaydi. Ya'ni har bir kasbni bir asosi bor. Nimagadir qurilgan u kasb. Boshqa har qanday kasblar avtogonshiklar. Jurnalist motogonshik, himoyasi yo'q hech qanday. Juda minimum himoyalangan kasb bu. Shuning uchun juda diqqatli bo'lishlarini istardim. Aytayotgan so'zlarida, ishonayotgan haqiqatlariga juda diqqatli bo'lishlarini, arzon bir narsalar orqasida umr sarflamasliklarini istagan bo'lardi. Bu kasb boshqa himoyasiz kasblarni himoyasiga otlangan kasblardan. Boshqa himoyasiz odamlarni himoyasiga otlanganlar jamlangan kasb. Ularni himoya qiladigan hech kim yo'qlik. O'shanga ko'ra diqqatli, bilimli, kuchli nima sifatni egallash kerak bo'lsa, o'zini himoya qilish uchun hammasini o'rganish. Sizning hayotingizga pandemiya qanday ta'sir qildi va nima xulosalar oldingiz?
o'sha o'pkamizga kirib oladigan o'sha virus, o'sha koronavirus bizni yashashimizga xalaqit qilyapti, nafas olishimizga, organizmimizni risoladagidek ishlashiga xalaqit qilyapti va balki oramizda odamlarni hayotini so'nggi nuqtasini qo'yilishiga shu virus sabab bo'layotgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Bo'layapti ham. Bo'layapti. Endi hech o'ylab ko'rdikmi? Biz ham yer sharini o'pkasidagi koronaviruslarmiz insonlar. Asrlardir ziyon berib kelyapmiz. Asrlardir buni o'ldirishga, buni to'xtatishga, buni kirlashga, ekologiyasini buzishga harakat qilib kelyapmiz. Bir kuni bizda ham kimdir bu yerdan tozalashga urinib qolsa, biz bugun jismimizni koronadan tozalashga urinayotgandek, kimdir bu yerga ziyon berayotgan biz koronalarni ham bu yerda o'pkasidan tozalashga urinib qolsa, holimizga voydir. Biz olishimiz kerak bo'lgan eng asosiy saboq shu bo'lish bu ishlardan. Abdukarim aka, xulosa o'rnida, so'nggi so'z o'rnida. Muxlislarimizga, muxlislaringizga, o'zbekistonliklarga, o'zbek vatandoshlarimizga. Biz o'zini biz kamtar bir millatmizda endi. Boshimizni egish kerak bo'lmagan joyda ham boshimizni egib, o'zimizni qadrimizni, qimmatimizni, qiymatimizni hadeb bilolmaymizda. O'ylaymizki, qarshimizdagi odamlar ham shunday deb o'ylaymiz. To'g'ri, biz boshimizni egmaganimiz bilan, ekkanimiz bilan, boshqa qilganimiz bilan, o'zimizni past olganimiz bilan bizga haqiqiy qiymatimiz tushib qolmaydi. Lekin biz o'zimiz buni unutib qo'yamizda. Amerikada bo'lgan bir ilm odami bir katta bir zalda odamlar bilan suhbatida qo'liga bir 100 dollar olibdi-da, buni istovchilar bormi desa, hamma qo'lini ko'taribdi. Keyin boyagi 100 dollarni g'ijimlab tashab, endichi yana ham kimdir istaydimi buni olish desa, yana oladiganlar qo'l ko'taribdi. Keyin oyog'ini tagiga tashab, oyog'ini tagida 1-2 nima qilib olib, endichi yana kimdir istaydimi buni deganda, odamlar yana qo'l ko'targan ekanda. Keyin aytgan ekan, nima qilsam ham bu 100 dollardan sizlarni voz kechira olmayapman. Nimaga bilasizlar? Nima qilsam ham buni qiymati tushmayapti. 100 dollar kir bo'lsa ham, g'ijimlangan bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham 100 dollarligicha qolyapti. Inson ham xuddi shunday. Biz ham xuddi shundaymiz. Hayotda nimalarga duch kelsak ham, boshqa qilsak ham, haqiqiy qiymatimiz qanday bo'lsa, o'sha qiymatimizni qo'yaveramiz. Bizga qanday Alloh iqtidor bergan bo'lsa, qancha narsalar bilan ne'matlantirgan bo'lsa, o'sha ne'matlar baribir bizdadir. Toki bu hayotdan ketgunimizcha, boyagi 100 dollarni yirtkincha, uni yirtib tashlasa qiymati qolmaydi. Biz ham hayotimiz bu shaklda so'nggi nafasini olsak, keyin hech bir qiymatimiz qolmaydi. Lekin ungacha bu dunyoda xafa bo'lamiz, qiynalamiz, parchalanamiz, yana butlanamiz, butlashamiz, yana uzilamiz, yana bo'linamiz, to'kilamiz, sitilamiz, yana o'zimizga kelamiz. Unutmasligimiz kerak. Nima qilishsa qilsin atrofdagilar, nima munosabat bildirsa bildirsin, biz kim bo'lsak shumiz. Hurmatga loyiq inson bo'lsak, qancha obro'yimizni to'kishga urinishsa ham hurmatga loyiq odammiz. Qancha hurmatga loyiq bo'lmasak, qancha osmonga ko'tarishsa ham baribir o'sha hurmatga loyiq bo'lmagan bir odammiz. Bu haqiqatni unutmasdan yashashni oxir-oqibat o'rganishimiz kerak. Ha, bo'lgan bo'lmaganga andisha qilavermasdan, andishaning otini qo'rqoq qo'yma deyishadi-yu. Bir gap aytaymi? Andisha qilayotgan odam qo'rqoq odamdir aslida. Bo'lgan bo'lmagan o'rinda andisha qilayotgan odam qo'rqoq odamdir. Abdukarim aka, rahmat. Mazmunli, foydali, manfaatli suhbatingiz uchun, vaqtingizni ajratganingiz uchun ishlaringizga rivoj tilab qolamiz. Rahmat. Sizga ham rahmat. Sog' bo'ling.